Assalomu alaykum, Navoiy akalar. Xo'p, bu hammaga tanish bo'lgan o'sha non chekish uskunamiz. Beshtalik, ikki silindrligi, avtomat rejimda ishlaydi. Xo'p, buni narxlarini 500 dollardan komplekt holatda qo'yib yubordik. Xo'p. Qoliplarimiz har qanaqangi turidan mavjud. Заказ bo'yicha ham ishlab chiqarib beraveramiz. 250 ming so'm, temiri bilan komplekt bo'ladigan bo'lsa, 350 ming so'mdan qo'ydik. Chekchilarimiz razmeriga qarab mana narxlari. Bu yog'imizda apparatlar uchun ehtiyot qismlar. Bilasizlar, datchiklari, klapanlari ko'p ketadi apparatda. Har qanaqangi ehtiyot qismlari mavjud. Bu yoqda mikserlarimiz 35 kiloligi, narxi 630 dollar. Bu yoqda 50 kiloliklari 780 dollar. Kimga shunaqangi novvoychilikka taalluqli bo'lgan instrumentlar, apparatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Pastda nomerlar qoldiramiz.